Assalomu alaykum, hurmatli ustoz va murabbiylar. Siz azizlarni 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin qalbim bilan tabriklayman. Ushbu qutlug' ayyomda siz zahmatkash ustozlarga ko'nglimizda, yuragimizda bo'lgan yuksak hurmat, ehtirom va ezgu tilaklarni so'z bilan to'liq ifoda etish qiyin albatta. Chunki sizlar dunyodagi eng bebaho boylik va boqiy merosni yaratish, uni xalqimizga, unib o'sib kelayotgan yosh avlodimizga bezavol yetkazish yo'lida chinakam fidoilik ko'rsatib mehnat qilayotgan ulug' insonlarsiz. Bu ulkan boylik, aql zakovat va ilm, bu o'lmas meros yaxshi tarbiyadir. Mamlakatimizda so'nggi yillarda ilm fan va ta'lim tarbiya sohasini davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylantirishga qaratilgan, oilada farzand tug'ilganidan boshlab kamolot yoshiga yetkunga qadar uni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydigan, hayotda munosib o'rin topishiga xizmat qiladigan yaxlit va uzluksiz tizim yaratilmoqda. Xususan 2023-2024 o'quv yilida o'tkazilgan asosiy fan olimpiadalari natijalariga ko'ra Surxondaryo viloyati 14-chi o'rindan 7-chi o'ringa ko'tarilganligi, qolaversa maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari natijalari bo'yicha ham 14-chi o'rindan 10-chi o'ringa ko'tarilganligi, siz aziz o'qituvchi va murabbiylarning sohadagi jonkuyarligingiz, samarali mehnatlaringiz natijasidir. Qadrli o'qituvchilar, bugungi kunda mamlakatimizda maktab ta'limini qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish umummilliy harakatga aylandi. Ana shu ustuvor vazifalarni amalga oshirish vatanimizning taqdiri va kelajagi uchun mas'uliyatni zimmasiga olishga qodir yangi avlodni tarbiyalash barchamizdan katta kuch, g'ayrat, azm, shijoat bilan mehnat qilishni talab etadi. Mana shunday sharafli vazifani ado etishda barchangizga sihat salomatlik, baxt va saodat, olijanob faoliyatingizda ulkan muvaffaqiyatlar, xonadoningizga fayz va baraka tilaymiz. Hamisha sog' omon bo'ling, aziz ustozlar.